Assalomu alaykum azizlarim. Bu jahon ayvoniga ajib bir tabarruk, muborak yangi yil kirib keldi. Bu yangi yil shunaqa bir yangi yilki, armonlarni ushaltirguvchi, ezguliklarni ezguliklar sari yanada go'zalroq bir makonlardan, davronlardan, yo'llardan ezguliklar sari yo'llaguvchi bir ajib yildir. Bunda adolat, bunda hidoyat, bunda saodat, bunda baxt va inoyatlar bisyor bardavom. Chunki biz yil boshida turib har birimizga cheksiz dunyolarning baxt va saodatlarini tilaganimizda, bir go'zal davralarda, go'zal diydorlar bilan diydorlashganimizda, jumla jahonlarga mehr va ishq bilan boqqanimizda, haqqa cheksiz inoyat va mukofotlari uchun hamd va sanolar aytganimizda, ko'nglimizda bir ajib ash'orlar tug'iladi. Mana shu ash'orlardan biri yana dillarimizda. Marhamat azizlarim. Shunaqa bir she'rlardan birini sizga o'qib bermoqchiman. Biz haqqa tavakkul qilgan zotlarimiz, hayotiga mazmun topgan azizlarim. Xonanishin ko'ngillarni aylab obod, o'z oldiga oliy maqsad qo'yganlarim. Fidoyilik umringizning peshvosidir. Ustozdirsiz, shogirddirsiz, oliy nasab. Istaysizki, har bir inson sizdek bo'lsin. Har fidodil ezgulikdan tursin yashnab. Keldi ajib zamonlarning davronlari, adolat va ezgulikning karvonlari, har ezgudil hayotida sarhisoblar, ushalguvchi har ezgudil armonlari. Dunyolarni hikmat bilan yaratgan zot, karami keng, adolati betimsol zot, haqqa banda qilib qo'yib odam zotni, o'z mehridan dunyolarni etgan obod. Shu mehrning chimdimidan sizda ham bor. Istaysizki, shoh va gado bo'lsin sardor. Ezgulikning bo'stonlari yashnab ketsin, har ko'ngilda bag'ri kenglik ochsin bahor. Aytar bo'lsak, ko'nglimizda so'zlar bisyor. Bizlar so'zga ko'ngil bergan badavlat zot. Haq ishqida har biringiz dildan suyib, har ko'ngilga so'ragaymiz baxtdan qanot. Qush qanotlar qutlug' bo'lsin azizlarim. Uchib yuring ezguliklar osmonida. Bizlar o'zga arshning egasimiz. Baxt porlasin o'z arshingiz osmonida. Bizning bog'da jannat makon gullar bisyor. Bir bog'larki javohirlar, durlar bisyor. Sochgan sari ash'or qilib ko'nglimizni, birga mingu minga olam kuylar bisyor. Haq ishqida, haqning mehr quyoshidan, dilga rohat, arsh yulduzlar ko'z yoshidan, gulbargida yashnab turgan shabnam uzra, quyosh yanglig' porlaymiz sevinch yoshidan. Borlig'imiz ezgulikning quyoshidir, yorlig'imiz adolatning boshida toj. Dunyolarga tilagimiz baxtli zamon, bag'rimizda ming asrlik boju xiroj, qalbimizda ming asrlik ishq dilxiroj. Aytar bo'lsak, ko'nglimizda so'zlar bisyor. Bizlar so'zga ko'ngil bergan badavlat zot, haq ishqida har biringiz dildan suyib, har ko'ngilga so'ragaymiz baxtdan qanot. Bizlar o'zga arshning egasimiz. Baxt porlasin o'z arshingiz osmonida. Qush qanotlar qutlug' bo'lsin azizlarim. Uchib yuring ezguliklar osmonida. Azizlarim, har bir go'zal diydorlarda bir haqning tajallusi bo'lmish, haqning inoyat mukofotlarini, ezguliklarning
muborak mustajobini va ezguliklarning kelajakdagi bir bardavomligini ko'ramizda, qalbimizda tuyamiz. Dunyoyi jahonlarga qarab, tasbihu takbirda bo'lgan olamlarni kutib, kuzatib, hatto yog'ayotgan qorlarda, esayotgan shamollarda, jumla jahonlarda, mavjudot va maxluqotda, ayniqsa inson otliq bir buyuk tabarruk zotda haqning cheksiz mo'jiza marhamatlarini ko'ramiz va qalbda tuyamiz. Kirib kelgan yangi yillar sizu bizga muborak bo'lsin azizlarim. Har birimizni qalbimizda oliy bir ishq, haqning inoyat va mukofotlariga shukronalik, cheksiz mo'jiza marhamatlarning, inoyatlarning xushbo'y, dilning qalblarga ezgulik iforini sochguvchi muattar nazm va navolari, ko'ngil izhorlarining, yaxshi duolarning mustajobi bo'lmish ko'ngil izhorlarining ezgulik sari qutlov yo'llari muborak bo'lsin azizlarim. Mehr Dilnavo, Mehriniso begim mana shu qutlug' yangi yilda sizu bizga jumlajahon 18 ming olam ahliga cheksiz inoyat va mukofotlar so'rab, chin dil izhorlari bilan qalbimdagi eng ezgu tilaklarimni ash'orlarda sizga yo'llayman azizlarim.